Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Менен башкаларга окшоп ойногун келерде жүгүрүп, ойногун келерде илтимат жардам берилер. Атанамын операцияга жетерлик пулу жок, ошенге силерден жардам сурайтмын. Ассалому алейкум рахматуллах, урматтуу канал абоначылары, Аллах сиздерден ыраазы болсун. Бул сыйынымызды чыгарган элек алхамдулиллах, ошондой бир жакшы каналыбыз аркылуу 120 000 пул топлонган. Ундан тышкары özlərinə gələn pullarım var. Allah razı olsun. Sinəmizə bilərsiniz, hazı 10 min dollar kerak. Yana da videoyumuz davam etdi. Allah üçün kimdə kim, yana şu sinəmiz ayaqqa durub keçişi üçün yardım verməsi olsa, deməli yana kartı nömrə, telefon nömrələri qoyarız. Allah Azze ve Celle bendelerge türlü nimetlerine ata kıldı. Sağlık, baylık, mensep, ferzentler, küçük kuvvet. Elbette bunlar Allah Teala'nın ülkenin inamları. Kur'an-ı Kerim insanlarda kadri kıymetini bilgileştiğinde biz eğitim etken bu dünya matahlarını bir antası eğitimat kıymeti süyenmedi. Bir bendeni ikinci bendeden mertebesi balatligini İman bilen, ilim bilen, amel bilen belgiledi. Estağfirullah. Amman huwa qanitun ana al-layli saciden ve qaiman yahdarul ahirete ve yarju rahmete rabbi. Kul hal yastavil lezine ya'lamuna vel lezine la ya'lamun. İnnama yetezekkeru ulul albab. Bana Rabbimiz Subhanahu ve Teala'nın nazdida kaysi banda başkalardan afzal. Nimasi bilan bir banda boshqa bandalardan afzal bo'ladi? Yoki kechalari sajda qilgan va qiyomda tik turgan holda to'at ibodat qilguvchi, oxiratdan qo'rqadigan va Parvardigorining rahmatidan, marhamatidan umid qiladigan kishi bilan kufr isyonga g'arq bo'lgan kimsa barobar bo'lurmi? Ayting, biladigan zotlar bilan bilmaydigan kimsalar barobar bo'lurmi? Dar haqiqat faqat aql egalarigina pand nasihat olurlar. Biladigan zotlar bilan bilmaydigan kimsalar barobar bo'lurmi? Hargiz barobar bo'lmaydi. Albatta ilm martabasi birodarlar eng oliy martaba. Iymon yo'lga yurgan har bitta banda mana shu qo'ygan qadami ilmga asoslangan bo'lishi kerak. Agar mana shu haqqa qadam bosib ketayotgan odamni birinchi qadamidan oxirgi qadamigacha unga ilm hamroh bo'lmaydigan bo'lsa birodarlar, bu odam to'g'ri yo'lda sobit tura olmaydi. Chunki ilm insonni to'g'rilab turadi. Chunki odam bolasi borki xato qiladi. Toyilib ketishi bor, o'nga, so'lga og'ib ketishi bor. U to'g'ri ketyapman deb o'ylaveradi. Agar ilm bo'lmasa, og'ib ketganligini sezmay qoladi. Allohning roziligiga to'g'ri olib boradigan yagona yo'l bu ilm yo'li. Allah Azze ve Celle Muhammed Aleyhisselam'a hitap kılıp şunu dediydi. Estaizu billah. فَتَعَالَ اللّٰهُ الْمَلِكُ الْحَقِّ وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ مِنْ قَبْلِ اَنْ يُقْضَى اِلَيْكَ وَحْيُهُ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. Hak padişah Allah yüksektir. Ey Muhammed Aleyhisselam, sizge Kur'an vahiyisi bitişiden ilgari kıraat kılışke şaşmayın. Ve ayting, parvardigarım, ilmimni yanada ziyoda qilgin. Qur'onda bittagina oyat bor, Alloh taolo ziyoda qilgin degan oyat. Ya'ni bandaga Alloh taolo mana shu narsamni ziyoda qilib ber deb so'ragan bitta narsa ilm. Bironta bir o'rinda Parvardigor umrimni ziyoda qilgin, pulimni ziyoda qilgin, mansabimni, quvvatimni ziyoda qilgin degan chaqiriq yo'q Qur'onda. Faqatgina
ve kur rabbi zidni ilma. Ey bandalarım, parvardigar ilmimni ziyoda qilgin deb so'raylar deyapti. Qolgan narsani ziyoda qil deb so'ra degan emas Alloh taolo. Shundan bilsak bo'ladi ilm qanchalar ulug' martaba. Imomul Junayd aytadi. Allohga olib boradigan yo'llarning hammasi haloyiq uchun to'silgan. Faqat Rasulullohning yo'liga ergashgan insonlar uchun ochiq. Ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning yo'lini ushlamaptimi? Bu odam har qancha aqlli bo'lsin, har qancha chiranmasin, Rasulullohning yo'lini ushlamagan odam Alloh taoloning eshigini oldiga yo'lni topa olmaydi. Qo'limizda birodarlar kitob va sunnat turibdi. Mana shu ikkita narsa siz bilan bizning dinimizning manhaji. Siz bilan bizning hayotimizdagi dastur. Qilayotgan ishlarimizni mana shu ikkita narsa bilan, kitob va sunnat bilan o'lchashimiz kerak. Chunki inson hozatik qilayotgan ishini to'g'ri deb qilaveradi, qilaveradi, og'ib ketganini bilmay qoladi. Agar ilmi bo'lmaydigan bo'lsa. Ilm uning yo'lini to'g'rilab turmasa, adashib ketishligida shubha yo'q. Chunki nafsi bor, shaytoni bor, dunyoni fitnasi bor. Agar oxiratning haqida g'am qilsang birodar, abadiy saodatni, najotni g'amida yurgan bo'lsang, amallaringni kitob va sunnat bilan to'g'rila. Endi kitob va sunnat bilan to'g'rilashlik uchun avval u kitob va sunnat ilmidan xabardor bo'lish kerak. Kitob va sunnatni o'zimizga andoza qilib, o'lchov qo'yishimiz uchun avvalambor ularni o'rganishimiz kerak. Chunki kallangizga kelgan har bitta fikr to'g'ri bo'lavermaydi. O'yingizga kelgan har bitta fikr kitob va sunnatga tushavermaydi. Aqlingizni ham, fikringizni ham mana shu ikkita narsa bilan to'g'rilab olishingiz kerak, kitob va sunnat bilan. Mana Alloh taolo siz bilan bizni tavba qilishga buyurgan. O'zi tavba qilish uchun ham ilm kerak. Nima uchun? Qilgan ishingizni gunoh ekanligini bilsangiz keyin tavba qilasiz-da. Qilayotgan ishingizni gunoh ekanligini bilsangiz tavba qilasiz. Agar gunohni bilmasangiz nimaga tavba qilasiz? Demak, tavba qilishlikning birinchi bosqichi, birinchi qadami nima ekan? Ilm. Akalar, ilm bo'lmasa musibat. Odam halol bilan haromni farqiga borsin. Nima mumkin, nima mumkin emas bilsin. To'g'ri va noto'g'ri degan narsalardan ajratib olsin. Shunda nimani qabul qilish kerak, nimani qabul qilmaslik kerak, shunda farqiga boradi. Ulamolar aytishadi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga iqtido qilmasdan har bitta qilgan ishing bu seni havoyi xohishing, havoyi nafsing. Yo Rasulullohni sunnati bilan, u zotni bergan ilmi bilan birga bo'lasan, yoki havoyi nafsing bilan. Uchinchi yo'l yo'q. Aytiladi, sunnatga ergashilmasdan qilingan har bitta amal botil bo'ladi. Demak, sunnatni bilishlik kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning siyratlarini o'rganishlik kerak bo'ladi. Modomiki payg'ambarimizning qilgan har bitta ishi bizga shariat ekan, har bitta buyrug'i, qaytarg'i shariat ekan, har bitta bir fe'li, so'zi shariat ekan, u zotni sunnatini o'rganishimiz kerak. Siyratini o'rganishimiz kerak. O'tirib ko'rishlik sunnatmi yoki tikka turib ko'rishlik sunnatmi? Bizga o'tirib ko'rishlik sunnat degan xabar keldi. Demak, majlisda o'tirganimizda bir akalarda o'tirib ko'rishdik. Sunnatga amal qildik. Yaxshi. Endi jo'ralar o'tiribmiz, 20 ga kirgan, 25 ga kirgan yigitlar. Kelinglar yigitlar deb duo bergani dadasi kirdi. 20 ga kirgan bolalar, keling hoji aka deb o'tirib ko'rishyapti. Ali Osoqol hamma bilan ko'rishib chiqib, o'tirib duo berib chiqib ketdi. Chiqib nima deydi? Nima deydi? Jo'ralaring beodob ekan deydi. E dada, sunnat bu deydi. E bolam, beodoblik sunnatmi deydi. Turib ko'rishay desa, tarki sunnat bo'lib qoladi. O'tirib ko'rishay desa, beadablik bo'lyapti. Savol. Nima? Sunnat beadablikmi? Yo'q, beadablik emas. Ayni odob sunnat. Sunnat bu odob, odob bu sunnat. Siz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bitta hadisini eshitdingiz. Endi payg'ambar sollallohu shu masalada aytgan boshqa hadisi ham bor. Uni bilmaysiz. Rasulullohning hayotida bir mavqif bor, voqea bor. Uni bilmaysiz. Tushunyapsizmi? Bitta hadisni yoki bitta narsani eshitib olib turib, shu bilan to'xtab olgan odam muammoga kirib qolishi mumkin. Banu Qurayzaning ustidan hukm chiqarishligi uchun Rasululloh
Masjidun Nabaviyda jarohatlanib yotgan Sa'd ibn Muozni olib keltirdilar. Bu ulug' sahoba ana shu ulovga minishga yaramagan edi, jarohati tufayli nasilkaga solib bizitildi. Shu eshak ustiga qo'yib olib kelishdi. Hamma ansorlar o'tirishgan edi, Rasululloh Sa'd ibn Muoz kelganida "Qumu li sayyidi qaumikum" dedilar. Qavmingizni sayyidi uchun turinglar o'rninglardan. Ha, turish ham sunnat ekan-a. Kelgan odamning hurmati, e'tibori, mavqifiga munosib muomala qilib turishlik ham sunnat ekan. Demak, siz faqatgina o'tirib ko'rishlik sunnat degan gapni eshitib turib, ikkinchi sunnatdan xabaringiz bo'lmasa, beadablikni qilib turib, sunnatga amal qilyapman deysiz. Mana shu narsani ilm deyiladi, birodarlar. Chunki birodarlar, ilm u siz bilan biz bilganlar narsa emas. Ilm biz o'sha biz o'rgangan narsa ilmda deylik 1%dir, 0.5%dir aytaylikki, meni bilganimdan ko'ra bilmaganim ko'proq. Endi bu sunnatni bir tomonni ushlashlikka misolda o'tirib ko'rishlik ham sunnat ekan, turib ko'rish ham sunnat ekan. Anzilin nasa manazilahum deganlar Rasululloh boshqa hadislarida odamlarni o'zlariga loyiq bo'lgan joyga o'tkazinglar. Ya'ni odamlarda o'ziga yarasha muomala qilinglar degani. Masalan, yurtni rahbari keldi. Qavmni bir peshvosi ulug'i keldi. Mana shu qishloqni oqsoqoli keldi. Oqsoqol yuring oldiga. Sahobalar Alloh bilan qanday muomalada bo'lishgan? Husni odobda, haybat va davomiy muroqabada. Muhammad alayhissalom bilan qanday muomalada bo'lishgan? Sunnatni ushlash va ilmni o'zlariga lozim tutish bilan. Allohning avliyolari bilan qanday muomalada bo'lishgan? Ularga xizmat qilish bilan, ularni hurmat qilish bilan muomala qilib turishgan. O'zining oilalari bilan qanday muomalada bo'lishgan sahobalar? Go'zal xulq bilan, husni muomala bilan. Birodarlari bilan qanday muomalada bo'lishgan? Ochiq yuz bilan, bashoshat bilan. Johillar bilan qanday muomalada bo'lishgan? Ularga rahmli bo'lish bilan, duo bilan. Uchinchi, kimlardir g'ibat qilsa, kimdir nojoya muomalani qiladigan bo'lsa, Allohni tanigan odam ularni qarg'amasdan, ularga bir rahmdil bo'lib, ularga rahmi kelib, haqqiga duo qilib qo'yishlik kerak. Parvardigor insof bergan bularga ham. Sahobalar o'zlarining nafsi bilan qanaqa muomalada bo'lishgan? Nafsiga muxolif bo'lishgan. Nafsi xohlayotgan ishni teskarisini qilishgan. Shayton bilan qanaqa muomalada bo'lishgan? Shaytonni o'zlariga dushman deb bilishgan. Yana aytiladi, kim o'zining nafsiga so'zida, fe'lida sunnatni amir qilib olsa, so'zi hikmatli bo'ladi. Kim o'zini nafsiga havosini amir qilib olsa, bid'atni gapiradi. Astag'fir billah. Qul atiyulloha va atiyur rasul fa in tawallaw fa innama alayhima humila va alaykum ma humiltum va in tuti'uhu tahtadu va ma ala rasuli illa al-balaghul mubin. Ayting, Allohga bo'yinsuningiz va payg'ambarga bo'yinsuningiz. Endi agar yuz o'girsangizlar, bas payg'ambar zimmasida o'ziga yuklangan narsa bordir. Sizlarning zimmangizda esa o'zlaringizga yuklangan narsa, payg'ambarga bo'yinsunish bordir. Agar unga bo'yinsunsangiz, hidoyat topursiz. Agar payg'ambarga bo'yinsunsanglar, keyin hidoyat topasizlar. Payg'ambar zimmasida faqatgina yetkazib qo'yishlik bor. Oyatning dalolati qat'iy. In tuti'uhu tahtadu. Agar unga itoat qilsanglar, bo'yinsunsanglar, shunda to'g'ri yo'lda bo'lasizlar. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga. Yana aytiladi, ilm boshliqdir. Xavf esa yo'llovchidir. Ilm boshlaydi, xavf sizni yo'llaydi. Nafs mana shu ikkitasini o'rtasida qaysarlik qiladi. Nafs qaysar narsa bo'ladi. Aldaydigan bo'ladi, itoatsiz bo'ladi. Undan ehtiyot bo'lishlik kerak. Agar insonning ilmi Allohga yetaklasa, Alloh bu bandani musibatlardan saqlab qo'yadi. Chunki Robbimiz subhanahu va taolo aytayaptiki, ustingizga nima musibat kelsa, bu o'zingizlar qilgan ish tufayli yetadi dedi. Mana buni bildingiz siz, shu ilmdan xabardor bo'ldingiz. Demak, nima xato bo'lsa sizdan shunga musibat kelar ekan. Endi mana shu ilmingiz sizni shu xatoni qilmaslikka olib boradi, binobarin Alloh tomonidan musibat kelmasligiga sabab bo'ladi. Allohni sizga tanitadigan ilm ustingizga keladigan musibatlarni daf qiladi.
Agar insonning ilmi Allohga yetaklamasa, Allohdan qo'rqishlikka olib bormasa, Alloh taolo bu bandani ustiga musibatlarni yuboradi. Nima uchun? Nima uchun musibat? Allohga kerakmi musibat yuborish? Yo'q. Bu bandani Alloh taolo o'zini eshigini oldiga olib kelishligi uchun. Solih bo'lgan, qo'lidan kelganicha taqvoda qilayotgan, xatolardan uzoq bo'layotgan bir mu'min bandaga musibat kelsa, bu bitta bir holat. Gunoh ma'siyatga botib ketgan bitta banda ustiga musibat kelsa, ikkinchi holat. Birinchi holatda Alloh solih bo'lsa ham Alloh ustiga musibat bergan bo'lsa, bu uning darajasini ko'tarishligi uchun berildi. Ikkinchi holatda fosiq, fojir bo'lib turganda ustiga musibat kelsa, Alloh bu bandani o'zini eshigiga qaytarishligi uchun berdi. Ikkala holatda ham musibat iymoni bor mu'min odam uchun foyda bo'lyapti. Bittasini gunohdan to'xtalishiga, ikkinchisini darajasini ko'tarilishiga. Qarang-da, payg'ambarimiz aytganlardek, ajabali amril mu'min deydilar Rasululloh. Mu'minning ishiga hayronman. Yaxshilik kelsa ham uni foydasiga, yomonlik kelsa ham uni foydasiga. Yaxshilik kelsa shukr keltiradi, Alloh rozi bo'ladi. Musibat kelsa sabr qiladi, unda ham Alloh rozi bo'ladi. Bu faqat mu'minga berilgan fazilat. Demak, siz Allohning eshigiga iymoningizdan, Allohga bo'lgan muhabbatingizdan kelib chiqib yaqin kelasiz yoki Alloh tomonidan berilgan musibat tufaylik Allohning eshigiga qaytasiz. Allohga muhabbatingizdan kelib chiqib turib Allohning eshigiga yaqin kelasiz ixtiyoringiz bilan yoki Alloh tomonidan kelgan balo tufaylik majbur kelasiz Allohning eshigiga. Qaysinisini martabasi balatroq? Birinchisimi? Biz qaysi bilan keldik? Qaysi yo'l bilan keldik? Ixtiyorimiz bilanmi? Ixtiyoringiz bilan kelganligingiz birodar, bilib qo'ying, juda ko'p balolarni ustiga kelishingizni to'sib turibdi. Shuning uchun aytibdi: "Va ma asobakum min musibatin fabima kasabat aydikum va ya'fu an katir." Nima musibat kelsa, o'zingiz qilgan ishing tufayli keldi, ya'ni men ko'pini kechirib turaman. 10 ta xato bo'ldi, bittasiga Alloh jazo berdi. Shu bilan 10 tani yubordi. Agar har bittasiga yuborganda musibatdi. Avariya olib ketib tirik qoldi, esini yig'madi. Bir dardni berdi Alloh taolo, yana qaytardi, esini yig'madi. Bular bari signal edi. Lekin nima qilmadi uni? Tushunmadi. Allohga muhabbating, iymoning sababli kelganing qayoqdayu, musibat sababli yaqin kelganing qayoqda? Ulamolar aytishadi, Allohning shifoxonasida, Alloh taoloning aptekasida dorilar juda ham ko'p. O'sha dori achchiq bo'ladi, lekin ichishlik kerak kasaldan qutulishlik uchun. Shuning uchun Alloh taolo siz bilan bizga mana shunday bir musibatni bersa, bu bir achchiq doriga o'xshar ekanki, o'shini ichsak tuzalamiz. Millionlagan sabab tufayli insonning hayoti jahimga aylanib ketishi mumkin. Shuning uchun agar insonning ilmi shu insonni Alloh tomonga yetaklasa, Alloh bu bandasining qalbiga sakinatni ato qiladi. Yaxshilik kelganda ham xotirjam qalbi, musibat kelganda ham xotirjam qalbi. Gunohlarimga kafforat bo'ldi. Buni bir hikmati bor. Bu ish bejiz bo'lmadi. O'zimdan bir o'tib qoldi-da deydi-da, o'shini ham xotirjam. Chunki gunohlarga nima bo'ldi? Kafforat bo'ldi. Ilm. Ilm tufayli birodarlar inson o'zini adashganini anglaydi, johilligini anglaydi. Shunda Allohdan qo'rqadi. Va mana shu qo'rquvi Allohni dargohiga yetaklab keladi. Ilm ikki xil bo'ladi. Alloh subhanahu va taoloning o'zidan olingan ilm, mahluqotlardan olingan ilm. Biz barhayot hay bo'lgan, abadiy hay bo'lgan Xoliq subhanahu va taolodan ilm olamiz. Endi Allohga iymon keltirmaganlar o'zlariga o'xshagan odamlardan ilm oladi. Odamlarning ilmlari bir-birlaridan bo'ladi. Biz Allohdan olamiz ilmni. Bu koinot haqida birodarlar dunyo hayotini nima ekanligi haqida odamlar ham fikrlarini bildirib gapirgan. Bu dunyo hayoti deb turib filosoflar bor, allomalar, donishmandlar bor. Dunyo hayotining nima ekanligi haqida odamlarni gapirgan gaplari ham bor. Endi mana shu dunyo hayotini yaratgan Alloh taoloning ham gapirgan gapi bor. Dunyo hayoti nima ekanligini odamlarni gapidan o'rganamizmi? Yoki shu dunyoni yaratgan Allohning gapidanmi? Yana kimdir aytishi mumkin.
kitobi sunnat turganda boshqa narsani nima qilaman? To'g'ridan to'g'ri ikkalasini olib ketaveraman. Birodar, agar sen kitobi sunnat ma'rifatiga, ilmiga beparvo bo'ladigan bo'lsang, sen g'irt johil odam ekansan. Kitobi sunnat turganda qolgan narsani nima qilaman deyotgan bo'lsang, bu ilmda nimaligini tushunmabsan. Sen aytayotgan so'zing g'irt johili so'z. Sen bilan menga Rasulullohning hadislarini yetkazib bergan insonlar, olimlar bo'lmaganida sunnatni nimaligini qayerdan bilar edik? Rasulullohning qilgan ibodatlari, ulamolar ana shu ibodatlarni siz bilan bizga naql qilib bermaganida qayerdan olar edik? Tushundinglarmi? Kitobi sunnatni o'zi yetadi deyotgan odam g'irt johilni so'zini aytayapti. Sen eplolmaysan kitobi sunnatni o'zini ushlab amal qilib ketgani. Men bu ilmlarni o'rganmayman, sababi meni qalbim toza, Qur'on bilan hadis turibdi, shu bilan ketaveraman. Adashasan birodar, adashasan. Modomiki sen Allohning roziligini xohlar ekansan, Allohning dinida haqqi yo'lda turishni xohlar ekansan, Allohning shariatida mahkam turishni xohlar ekansan, Qur'on va sunnatni siz bilan bizga ta'lim bergan shariy ilmlarni ham mahkam ushlashimiz kerak. Ulamolar yo'lini ushlashlik kerak. Agar mana shu Qur'onni qanday tushunish kerakligini o'rgatadigan odamni qabul qilmasang, sunnatni nima ekanligini senga o'rgatadigan olimlarning gapini chekiga suradigan bo'lsang, nima bilan qolasan bilasanmi? Nafsing bilan qolasan. Havoying bilan qolasan, falsafang bilan qolasan, fikring bilan qolasan. Bu holatda aniq adashasan. Mana hozir sizlarga men o'tirib salom berishlik bilan turib salom berishni aytdim-a? Agar siz tikka turib ko'rishlik ham sunnat ekanligini bilmasangiz, o'tirib ko'rishlik sunnat desangiz, shu sunnatni siz o'rgatadigan ulamolarni inkor qilsangiz, hadis oyat yetadi deydigan bo'lsangiz, tushunyapsizmi qanaqa xatarga kirib qolasiz? Alloh taolo aytadi, astagfirullah, fadalikumullohu robbukumul haqq, famaza ba'dal haqqi illa dalal, fa anna tusrafun. Bas, mana shu Alloh haqiqiy parvardigoringizdir. Haqiqatdan keyin esa faqatgina yo'ldan ozishlik bor. Oshkora ilm va maxfiy ilm. Ilm ikki xil bo'ladi. Oshkora va maxfiy ilm. Oshkora ilm o'zi uchga bo'linadi. Birinchisi 5 ta his qilish a'zolari bilan o'rganiladigan ilmlar. Ayrim ulamolar bu ilmni hissiy ishonch deb atashadi. Ko'zimiz bilan ko'ramiz, jasadimiz bilan haroratni his qilamiz. Quloqimiz bilan ovozni eshitamiz. Demak, his qilish a'zolari bilan bilib olinadigan narsalar, bular hissiy ishonch deyiladi. Ilmni birinchi ko'rinishi. Bundan tashqari, inson ta'lim orqali o'rganadigan ilmi, ma'rifat ham bor. O'qib eshitib. Astagfirullah. Inna fi zalika la zikro liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Albatta bunda ogoh qalb egasi bo'lgan yoki o'zi hozir bo'lgan holda quloq tutgan kishi uchun eslatma ibratlar bor. Oshkora ilm, birinchisi hissiy ilm, ikkinchisi eshitish orqali o'rganiladigan ilm, uchinchisi aqliy istidlol. Inson aqlini ishlatib, tafakkur qilishi bilan topadigan ilmi. Demak, hissiy xulosa, xabariy xulosa, aqliy xulosa. Hissiy ilm, xabariy ilm, aqliy ilm. Demak, oldimizda oshkora va maxfiy ilm turibdi. A'zolar bilan his qilinadigan, eshitib o'rganiladigan, aql yurgizib o'rganiladigan ilmlar hamda istinbot orqali keladigan, tajriba orqali o'rganiladigan ilmlar. Man amila bima alima awrasahu Allohu ilma ma lam ya'lam. Bizni mana shu silsila darslarimizdagi ikkita hadis asosiy. Birinchisi nima edi? Man arafa nafsahu arafa robbahu. Kim o'zini tanisa, keyin Robbisini taniydi. Kim o'zini tanisa, keyin Robbisini taniydi. Biz o'zimizni, siz bilan bizga o'zimizni tanitadigan ilmni o'rganyapmiz. Ikkinchi hadis mana shu hadis. Kim bilgan ilmiga amal qilsa, Alloh taolo u inson bilmagan ilmini xabarini unga nima qiladi? O'rgatadi. Biz bilgan ilmimizga amal qilyapmizmi yo'qmi? Demak, ilm martabasini o'qiyapmiz birodarlar. Xo'p. O'tgan darsimizda ilm va hol degan ikkita narsani o'rgandik.
ilm yaxshi ekanmi, hol yaxshi ekanmi? Ilm yaxshi ekan. Hol bu inson o'zini saodatli his qiladigan, saodat saodatni his qiladigan holati, ki nafsiy holati xotirjam deydi. Aytdik, hol insonni faqat o'zi uchun berilgan narsa, hol faqat senga foyda qiladi. Yon boshingizlarga foydasi yo'q. Uni o'rgata olmaysan, uni ulasha olmaysan, uni sota olmaysan, u faqat senga foyda qiladi. Va aytdik, hol doim bir xil bo'lmaydi. Hol o'zgarib turadi. Ammo ilm esa Alloh azza va jallaning roziligi uchun xolis o'rganilgan ilm. Agar inson mana shu ilmga erishsa, Alloh unga ilmni ham beradi, bo'yiga holatni ham beradi. Ilm osmonda ichida suvni to'ldirib ketayotgan yomg'irli bulutga o'xshaydi. Yomg'irni tashlab ketar ekan, suvni tashlab ketar ekan, tog'i toshga, cho'lga, daraxtga tegadi, butun borliq foydalanadi. Shuning uchun inson o'zini holatini ila zo'r qilib, o'zini ruhoniyati bilan ovora bo'lib, hech kim bilan ishlamasdan bir joyda ibodatini qilib o'tirganligi qayg'ida-yu. Ilm o'rganib turib, millionlagan odamlarning qalblaridan o'rin olgan qadi. Birodarlar, ilm holdan afzal bo'ladi. Ilm holdan afzal bo'ladi. Aytdik, kishi bilgan ilmiga amal qilsa, Alloh taolo u bilmagan ilmlarni unga nima qiladi? O'rgatadi. Ilm majlisida o'tirdingizda, nomahram ayolga qarashlik harom ekanligini bildingiz. Gap tashishlik yomon narsa ekanligini bildingiz. Qo'yingki, gunoh amallarni qilmaslik kerakligini bildingiz. Endi shu bilgan ilmingizga amal qilsangiz, Alloh sizga bir o'zini marhamatini ato qiladi. Nima edi u? Maxfi ilmni beradi. Maxfi ilmni beradi agar bilgan ilmingizga amal qilsangiz. Mana ikkinchi ilm. Birinchisi oshkora ilm, ikkinchisi maxfi ilm. Maxfi ilm, qalb ilmi. Bu haqida bir so'z juda ham bir ajib, go'zal bo'ladi. Oshkora ilm olish uchun madrasa kerak, mutolaa kerak, yodlash kerak, eshitish kerak, imtihon qilish kerak. Endi mana shu o'rgangan ilmimizga amal qiladigan bo'lsak, Alloh taolo mana shu maxfi ilmni siz bilan bizga ato qiladi. Bilasizmi, bu maxfi ilm qaysi qalbga beriladi? Qaysi qalbda paydo bo'ladi bu ilm? Bu pokiza qalblarda bo'ladigan, pokiza qalblarga kelib o'rnashadigan ilm. Alloh taolo Qur'onda aytadi-yu, astagfirullah, la yamassuhu illal mutahharun. Alloh taolo aytayapti, Qur'onni faqatgina pokiza insonlargina nima qiladi? Ushlaydi. Qalb ilmi sizga kelishligi uchun, maxfi ilmga ega bo'lishligi uchun qalbingiz pokiza bo'lishligi kerak. Oshkora ilmlarning narxi kitob, domla, madrasa, mutolaa, takrorlash, yodlash, ekzamen. Narxi shu. U naqd to'lasangiz, bu ilmni natijasi kallangizda qoladi. Qalbga beriladigan maxfi ilmni narxi pokiza qalb. Pokiza qalb kimda bo'ladi? Pokiza jasad egasida. Jasadingizni haromdan tozaladingiz, qalbingiz pokiza bo'ldi, bilgan ilmingizga amal qildingiz, endi sizga Alloh taolo maxfi ilmni beradi. Alloh taolo aytadi: "Ey bandam, uzoq yillar, ko'p yillar davomida xaloyiqning ko'zi tushadigan joyingni tozalading. Qayeringni? Jasadingni tozalading. Mening nazarim tushadigan joyingni tozaladingmi?" Alloh taolo sizlarning suratlaringizga, jasadlaringizga qaramaydi, dedilar Rasululloh. Sizlarning qalblaringizga va amallaringizga qaraydi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atalloha biqalbin salim. U kun qiyomat kun. Shunday kunki insonni na moli dunyosi, na bola chaqasi foyda bermaydigan kun. Bu narsalar foyda bermaydi u kunda. U kunda nima foyda beradi? Agar ana shu kunga inson pokiza qalb bilan kelgan bo'lsa. Qalbini pokiza qilib borgan bo'lsa, shu qalb unga foyda beradi. Men namoz o'qimaganimda zato dilim toza, eshitgansizlar-a? Lekin bu gapni gapiradiganlar ozayib ketdi, alhamdulillah. Chunki pokiza qalb egasi agar haqiqatdan pokiza bo'lsa, amal qilar edi. Bu ilm, maxfi ilm, toza jasadlardagi pokiza qalbdagina paydo bo'ladigan ilm. Toza jasad nima edi? Harom yemagan jasad. Ya sa'at atib mat'amaka takunu mustajaba da'va.
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sa'd ibn Abi Waqqosga: "Ey Sa'd, taomingizni, luqmingizni poklang, duosi mustajob odamlardan bo'lasiz" dedi. Tushunyapsizlarmi? Duoingiz mustajob bo'ladigan maqomga yetsangiz, demak, ulug' narsaga erishdingiz. Katta narsa berildi. Endi katta narsaga erishishlik uchun katta mehnat qilish kerak. Luqmani halol qilishlik demak oson ish emas ekan birodarlar. Ma'qulmi? Bismillah deb yesangizda halol bo'lib qolarmidi hamma yo'q. Roziman deb bergan bo'lsangiz halol bo'lib qolmaydi. Rozi olib beradi, majbur bo'lgandan, mustor. 10 so'mlik telefonni olib keladi, 9 so'mga olib 10 so'm sotasiz. 1 so'm foyda qilardingiz. Endi bir odam keldi-da, pulga muhtojligidan 7 so'mga berishga ham rozi bo'ldi. 5 so'm bersangiz olaman deysiz. Deganda rozi olib beradi. Olib siz 10 so'mga sotasiz. U rozi olib berdi, to'g'rimi? Shu pul halolmi sizga? U noilojlikdan rozi oldi-da uchi. U mustorni savdosi deyiladi. U rozi olib berganda ham harom bo'ladi sizga. Endi bunaqa harom deb qo'yib turib, savdoda yolg'on deb gapirib qo'yib turib, ha? Xitoyda narsasini Koreyaga deb sotib turib, endi namoz o'qiydi yana. Maxfiy ilmga, qalb ilmiga erishishlik uchun birodarlar inson riyozatda bo'lish kerak. Xolis riyozatda. Riyozat nima? Riyozat Allohning zikri, nafil namoz, qiyomul layl, Qur'on tilovati, maxluqotlar xizmatlari. Mana shu ishlarni ulamolar riyozat deydi. Xolis riyozat. Odamlarning xizmatida turishlik ham riyozatga kiradi. Odamlarga foydali inson bo'lishlik ham riyozatga kiradi. Faqat u odamlarga qilayotgan xizmatingizda Allohning roziligidan boshqa narsani maqsad qilmang. Toza jasad, pokiza qalb, xolis riyozat, oliy himmat, quloq tutishlik mana shular maxfi ilmning ayrim shartlari. Payg'ambarimiz aytibdilar: "Man amila bima alima." Kim o'rgangan, bilgan ilmiga amal qilsa, avrasohullohu ilma ma lam ya'lam. Alloh bu banda bilmagan ilmlarni joylab qo'yadi qalbiga. Astagfirullah billah. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqulloha yaj'al lakum furqonan va yukaffir ankum sayyi'atikum va yaghfir lakum wallohu zul fadlil azim. O'zi mana shu oyat bizga bir umrlik dars. Ey iymon keltirganlar, agar Allohdan taqvo qilsanglar, qo'rqsanglar, har bitta ishingizda, har bitta ishda, savdoda Allohdan qo'rqib yolg'on gapirmayapsiz. Hech kim ko'rmaganda ko'zingiz harom narsadan ko'zingizni tiyyapsiz. Allohdan rostakamiga qo'rqsanglar har bitta ishingizda nima bor sizlarga? Yaj'allakum furqona. Sizlar uchun furqonni beradi. Nima u? Furqon haq bilan nohaqni ajratadigan hidoyat. Alloh nurni beradi. Furqonni ulamolar nur deydi. Ki ana shu furqon bilan Alloh taolo sizga oqni oqligini ko'rsatadi, qorani qoraligini ko'rsatadi. Ziyofatga keldingiz, o'tirdingiz, oldingizda dasturxon turibdi. Shab-shat o'chib qoldi, qop-qorong'i xona bo'ldi. Dasturxondan biror narsani ola olasizmi? Ko'ra olmaysiz-a? Bo'lmasam xilma-xil yeydigan narsalar turibdi, meva-cheva turibdi, har xil ranglik, har xil shakllik, har xil bir masofada, likopda, vazada xullas turibdi. Qali qiyom bor, somsa bor, qaymoq bor. Qo'lingizni uzatgani qo'rqasiz. Nimaga? Biror narsani ontarib olmay. Qo'limni qiyomga tiqib olmay. Nima uchun qo'rqyapsiz? Yorug'lik yo'q. Chiroq loppati yongandan keyin mana hamma narsa ko'rinadi. Xuddi shunga o'xshagandek, agar siz Allohdan taqvo qilsangiz, Alloh sizga furqonni beradi, nurni beradi, uni nurida hamma narsani o'zining rangida ko'rishni boshlaysiz. Nimaga odamlar bir xato ishni qilib, pachaqi chiqib ketganligini ko'rib boshqalari ibrat olmasdan o'sha ishni takrorlayveradi? Ko'rmas, jinni emas. Bir odam zulm qildi, mansabdorida yoki qandaydir qo'lida quvvati bor edi, zulm qildi odamlarga. Haligi odam 1 yil, 2 yil o'tgandan keyin halok bo'ldi, vayron bo'ldi dunyoda. Endi uni orqasidan shu mansabga o'tirayotgan odam ko'rib turib shu ishni yana qilaveradi. Nimaga qilyapti uni, bilasizmi?
mana shu Furqon yo'q. Mana shu nur yo'q. Alloh bergan nur bo'lganida to'xta. Mana bu mana bu mana ishni qiluvdi, oqibati manaqa bo'ldi. Mana odam mana deb qiluvdi, oqibati bunday bo'ldi. Shuni qilmay deradi. Lekin u nimaga shu gapni aytib o'zini bu ishdan to'xtatmayapti? Nima yo'q? Endi tushunyapsizlarmi nimaga odamlar o'tgan safar bosib turib tarag'ni bosuvdi, yer tarag'di. Sop kelib peshanasiga urdi. Dars olish kerak-ku inson. Keyin yana xuddi o'sha tarag'ni kelib bosaveradi, yer tarag'di, peshanasiga kalta yeyaveradi. Nimaga bosyapti har safar? Alloh unga mana shu nurni bermadi. O'shuning uchun odamlarda bitta xatoni qilib turib, pachaqi chiqdi. Keyin yana shu ishni qilayotganini ko'rib turib, hayron bo'lmanglar. Alloh unga shu nurni bermadi. Uni ko'zi ochilmadi. Ey iymon keltirganlar, agar sizlar Allohdan qo'rqsanglar, sizlarga Furqonni beradi. Haq bilan nohaq narsani ajratadigan ilmni, nurni beradi. Bizda shu nur bormi, yo'qmi? Bizda shu nur bormi, yo'qmi? Dada, mana sotaylik 300 prosent ekan ishi. Balam bo'lmaydi dedi. Harom bu dedi. Dada, mana qilaylik, qo'y balam dedi. Haligi bola ko'rdi, hali nuri yo'q. U dadani uje nuri peshanasida ko'zi ochilib qolgan. Kaltaga yorib, kaltaga yorib Alloh taolo nurni ochib qo'ygan, qo'y balam dedi, qima dedi. Ananı qarang yuribdi-yu, mananı qarang yuribdi, tek qo'y dedi. Ko'rasan dedi. Oradan 5-6 yil o'tgandan keyin nima dedi? 20 ga kirgan bola sal ko'cha-ko'yga ahli yetib qoldi, pul topish ahli yetib qoldi-da. Dada, mana qilib mo' biznes qilaylik dedi. Balam qo'y dedi. Mana qilaylik, balam qo'y dedi. Xullas onasiga kelib aytadi, dadam hech narsaga ahli yetmaydi dedi. Yuragi ham yo'q, parosati ham yo'q dedi. 30 ga kiradi hali yigit. 30 ga kirib 10 yil yana oshcha yashadi-da. Dadasini aytgan ba'zi narsalarni hayotda ko'rishni boshladi. Dadam ham ahli yetar ekan bu narsalarga dedi. Endi 40 ga kiradi bu yigit. 20 yil yashadi. 20 yoshidan keyin. Qarasa dadasini hamma aytgan gaplari to'g'ri chiqdi. Dadam hamma yo'q deb bilar ekan deganda dadasi o'lib qolgan bo'lar ekan o'sha. Chunki otasi hayot degan darsxonadan dars olib, o'sha nurga ega bo'lib qolgan edi-da. Bu Furqon degan ilmni ulamolar ba'zida nur deyishadi. Ba'zida basirot deyishadi. Ba'zida ilhom deyishadi. Ba'zida hikmat deyishadi. Qo'yingki taqvo qilsiz, bilgan ilmingizga amal qilsiz, Alloh taolo sizga bilmagan ilmingizni o'rgatadi deyapti. Agar taqvo qilsiz, bilgan ilmingizga amal qilsiz, Alloh taolo sizga Furqonni beradi. Furqon nima ekan? Nur, basirot, ma'rifat, ilhom, hikmat. Ma'rifat, ilhom, basirot, hikmat, nur bularni bari Alloh taolo boyagi oyatda va'da qilgan Furqon deyiladi. Ilm kasbiy bo'ladi yoki ishroqiy bo'ladi. Kasbiy ilmning narxi bu kitob, domla, madrasa, mudorasa, takrorlash, yodlash, ekzamen topshirishlik. Ishroqiy ilmchi. Ishroqiy ilmning narxi nima? Mana shu darsimizda shuni suhbat qilmoqchimiz birodarlar. Agar seni birodar qalbingda gina kudurat turgan bo'lsa, hasad bo'lsa, kibr bo'lsa, bunaqa qalbga Alloh taolo o'zini bu nurini ato qilmaydi. Bunaqa qalbga Alloh taolo hech qachon nazar solmaydi, tajalli qilmaydi. Bunday qalb egasiga Allohning tuhfasi berilmaydi. Qalbing Robbing uyi bo'lish uchun uni tozala. Agar ana shu nurga ega bo'lishni xohlaydigan bo'lsang, qalbingni pokiza qil. Jasad toza bo'lsin, rizqing halol bo'lsin, luqming toza bo'lsin. Agar kasbing halol bo'lsa, jasading toza bo'lsa, nafil amallar bilan mashg'ul bo'l. Kasbing halol bo'ldi, jasading toza bo'ldi, qalbing toza bo'ldi, endi nafil amallarni ko'paytiring. An Abi Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu anna Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam qala Allohu ta'ala Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Hadisi Qudusiy. Kim menga do'st bo'lgan bandamga dushmanlik qilsa, taqiq men u odamga urush e'lon qilaman. Olimlar,
Allohning valilarimi, valilari emasmi? Olimlarni g'ibat qilmanglar. Olimlarni go'shini yemanglar. Ilmli odamlar haqida yomon gapirmanglar. Gapirsanglar yaxshi gapiringlar, bo'lmasam umuman gapirmanglar. Kim mening do'stimga, deyapti Alloh taolo, adovat qilsa, taqiq bu odamga qarshi men urush e'lon qilaman. Va ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayh. Banda menga men unga farz qilgan amallarni qilgandek boshqa amallar bilan yaqin bo'la olmaydi. Ya'ni Alloh taologa mahbub bo'lishligini, Allohga yaqin bo'lishlik uchun birinchi navbatda farzlarni bajarishlik kerak. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Banda nafil amallarni qilib menga yaqinlashib kelaveradi, nafil amalda qilib yaqinlashib kelaveradi, to shu bandan yaxshi ko'rib qolaman. Nafil amalda ko'p qilgan bandani Alloh yaxshi ko'raman, deyapti. Endi yaxshi ko'rib qolsa nima bo'ladi? Fa iza ahbabtuhu, agar shu bandani yaxshi ko'rib qolsam, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, shu bandaning eshitadigan quloqi o'zim bo'laman. Va basaruhu allazi yubsiru bihi, shu banda ko'radigan ko'zi men bo'laman. Va yadahu allati yabtishu biha, shu banda ushlaydigan, ishlatadigan qo'li men bo'laman. Va rijlahu allati yamshi biha, shu banda yuradigan oyog'i men bo'laman. Nima degani bu? Alloh yomon ko'rgan narsani ko'zi yomon ko'radigan bo'lib qoladi. Allohga yoqmaydigan so'zlarni quloqi eshitishni xolamay qoladi. Allohga yoqmagan narsani qilmaydi qo'li bilan, Allohga yoqmagan joyga bormaydi oyog'i bilan. Endi shu ishlarni qilsa, yaxshi ko'rib qolsam nima bo'ladi? Va in sa'alani la utiyanna. Agar shu bandan mendan so'rasa, aniq ato qilaman. Va in ista'aza bi a'tuhu. Agar panoh tilasa mendan, albatta panoh beraman. Tushunarlimi? Nafil amallarni ko'p qilishlik Allohning muhabbatiga sabab. Sunnatni ko'proq o'qinglar birodarlar. Nafil bo'lgan zikrlarni ko'proq aytib yuringlar birodarlar. Bu Alloh taolaning siz bilan bizga bo'lgan muhabbatini kelishiga sabab bo'ladi. Endi Alloh sizni yaxshi ko'rib qoladigan bo'lsa, siz ikki dunyoda yutdingiz. Ma'rifat, ilhom, basiro, hikmat, nur deb atalgan ilmga, Furqonga yetishishga harismisan? Unday bo'lsa narxini to'la. Uni narxi nima ekan? Toza jasad, pokiza qalb. Harom xarishdan, harom luqmalardan toza bo'lgan jasad, gina, kudurat, hasad, adovat degan kasallardan pokiza qalb. Assalomu alaykum va rahmat. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigran servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.